Ozoda Nursaidova o'zining konsert dasturida o'g'lini unashtirilganini aytdimi? Assalomu alaykum, hurmatli tomoshabin. Kanalimizdan uzoqlashmang. Obuna bo'lib, like bosishni unutmang. Eng tezkor va eng so'nggi yangiliklarni o'tkazib yubormang. Gap shundaki, Kuk Jiguli klipida chiqqan aktrisa va uning partnyori Ozoda Nursaidova sahnasiga chaqirdi va shunday dedi: "Qanday chiroyli qiz!" Ko'pchilik so'radi: "Bu qizni qayerdan topdinglar?" deb. "Buncha go'zal bu qiz." Men aytdimki, "Bu qiz Samarqand go'zali", dedim. Abdulloh, samarqandliklarni tabriklab qo'yasanmi? Bitta tabriklab qo'y. Abdulloh esa hammani tabriklayman. Hammani kelayotgan yangi yili bilan tabriklayman. Hammamiz ko'p yashaylik, baxtli bo'laylik. Hammasi yaxshi bo'lsin. Keyin Shabnamga ham so'z berildi. Qani Shabnam ham bitta gapirsin-chi, deb. Shabnam esa: "Assalomu alaykum. Hammani kirib kelayotgan yangi yili bilan tabriklayman. Hammaga baxt, saodat, sog'lik tilayman. Hammaga rahmat."